Manda necha pul bo'ldi? 250 ming bo'ldi. Hozir. Shu paytda. Alo. Alo, adajonisi? Ha. Man salonga kelganimda sochim bilan makiyajlarimni qildirgani. Kartamga 600 ming so'm tashlab yubora olasizmi? 600 ming so'm bo'pti. Ha, bo'pti, bo'pti, hop. Xo'p. Mama, ikkalasi necha pul bo'ldi? 150 ming. Hozir. Yana kim ekan? Ay, yana nima gap? Alo, adajonisi. Man Imon aka ko'ynak oluvdim-da. 1 million 200 ming so'm tashlab yubora olasizmi kartamga? Voy, namuncha qimmat buning. Sal arzonrog'i yo'qmi? Qizingizga-ku, qizingizdan qizg'anvosmi? Ha, mayli, qizimdan ayamayman. Hozir tashlab yuboraman. Xo'p. Oyijon, Ha, qizim. Aldash gunohmi? Ha, gunoh. U nimaga odamdan pul so'rab aldayapsiz? Chunki senga ko'p kiyimlar olamiz, kafelarga boramiz, o'shaning uchun. Aldab olgan pulingizga kiyim ham kiymayman, gunoh bo'ladi. Kuşlar içimden düşümden Halol yashamoq ibodatdir. Farzandga ibrat.